Aynen mana shu avtomobil 4 kishining umriga zomin bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha avtomobil haydovchisi oqshom paytida o'ta yuqori tezlikda harakatlanib kelib, bir oilaning 4 nafar a'zosini urib yuboradi. Voqea oqibatida oila vakillarining barchasi og'ir tan jarohatlari olib, hodisa joyida vafot etishadi. Voqea aynan mana shu Yakkabog' tumani Mevazor mahallasida joylashgan yo'ldagi piyodalar o'tish joyida sodir bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Nexia 2 rusumli avtomashina oila vakillarini yo'lning o'rta qismida o'ta ayanchli tarzda urib yuborgan. Piyodalar o'tish joyiga qarama-qarshisida bolalar bog'chasi ham joylashgan. Xodimlardan biri avval bu yerda svetofor o'rnatilmaganini aytmoqda. Dada, ona, bitta qizchasi o'lganda, bitta qizchasini shu yerda bitta shofir insofli deyishyapti, adyolga urib olib ketgan, lekin u ham yo'lda bo'lmagan deyapti. Endi bu narsa juda ayanchli holatda, hammamiz uchun hamda. Har kuni bitta yordamchi, bitta tarbiyachi, bu yerda navbatchilikda turamiz. Har bir ona ota bolalarini olib keladi, kuzatishda biz shu peshxotdan u yoqqacha o'tkazib qo'yamiz. Svetofor o'rnatishdi, uni ham kechadan o'rnatishdi, kecha o'rnatdi. Undan avvalgi kuni payshanba kuni mana bu yerga radar qo'yishdi. Bundan oyog'iga hech qanday narsa yo'q edi bu yerga. Daraj peshxotlarimiz ham normal chizilmagan edi, uchib ketgan edi. Shu kungi fojiada er va xotin hamda ularning voyaga yetmagan farzandlari voqea joyida ayanchli tarzda halok bo'lgan. Yo'ldan o'tayotgan fuqarolar bolalardan birida tiriklik alomatlari bor deb uni zudlikda Yakkabog' tumani tibbiyot birlashmasiga olib borgan. Qabul va diagnostika bo'limi jarohatxonasiga shoshilinch holatda yo'lovchi mashinada taxminan 3-4 yoshar atrofida bolacha ayanchli holatda olib kelinganligi ma'lum bo'ldi. Reanimatolog Anzor reanimatolog bilan birgalikda ko'rib bir xulosa qildikki, o'zi bola voqea joyida vafot etganligi biologik o'lim holatda ekanligi ma'lum bo'ldi. Biz holat yuzasidan Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimidan ham izoh oldik. Mazkur holat yuzasidan Yakkabog' tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Haydovchi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlanib, unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Bir oilaning barcha vakillari kimningdir shoshqaloqligi oqibatida halok bo'ldi. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev, Qashqadaryodan tayyorlandi.